بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله رب العالمين أما بعد Hurmatli musulmon birodarlarim, Allohimizga hamd va sanolar bo'lsin va payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovatlar bo'lsin sallallohu alayhi va sallam. Va Alloh taolo bizni mavzularimizga fayz baraka bersin va sizni musulmon birodarim, siz musofir yurtdamisiz, o'zingizni vataningizdami, Alloh taolo sizni ishlaringizga va hayotingizga, ilmingizga Alloh taolo fayz baraka bersin. Amin ya robbil alamin. Bugungi bizni mavzuyimiz Товба намози тўғриси. Ўзи товба намози борми ёки йўқми? Ҳозирдан айтима, алҳамдулиллаҳ товба намози бор. Ва қачон ўқилади ва қандай ўқилади ва қайси вақт ўқилишини сизларга қисқача тушунтириб бераман. Ҳар битта мусулмон биродарим агар намоз ўқийдиган бўлса, у киши билади. Агар намоз ўқимайдиган мусулмон биродарим бўлса, Аллоҳ уларни ҳидоят қилсин, албатта улар ҳам намозсон бўлиб кетади биизниллаҳ. Bomdod namozi bor, peshin namozi bor, asr, shom, xufton, juma namozi bor, ayt namozlari bor, taroveh namozlari bor, quyosh tutilganda, oy tutilganda salatul husuf, salatul kusf bor, salatul istisqo, ya'ni yomg'ir so'rash duolari ham bor. Bularning ichiga tavba namozi ham kiradi, alhamdulillah. Qiyamul laylari ham bor, tashahhud namozlari ham bor. Kela endi musulmon birodarlarim, biz nima uchun tavba namozini o'qiymiz? Nima uchun? Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, kul bani adam xato. Ya'ni har bitta insonda farzandi xato qilguchi va bulardan eng afzallar, afzal insonlar kim ekan? Qilgan gunohlarga tavba qiluvchilar eng afzal insonlardan ekan. Bu hadis. Ana endi hurmatli musulmon birodarlarim, hozirgi kunda juda ham odamlar kichkina gunohmi, katta gunohmi oddiy bo'lib qolgan. Va olimlarda aytishlarcha, katta gunoh ham, kichkina gunoh ham bizni do'zaxga borib qo'yishi mumkin. Lekin odamlar hozirgi kunda gunohga cho'kkan, g'arq bo'lgan, g'arq. Sudxo'likka kun ko'radi, onasini uradi, dadasini uradi. Qizini uradi, o'g'lini uradi, qo'shnisini pulini o'g'irlaydimi yo taksichinimi? Zulm, zulm, zulm qilaverib gunoh oddiy bo'lib qolgan. Odamni o'ldiradi, aroq ichadi, zino qiladi, bular uchun oddiy bo'lib qolgan. Agar mana shu insonlar tavba qildimi? Subhanalloh, bular yutdi. Agar bular tavba qilmasdan o'ldimi, bularning oxiri voy bo'ladi. Musulmon birodarim, qarang. Siz kichkina kichkina gunoh qilib qo'ydingiz. Nima qilasiz? Masalan, bitta shafyorni aldadingiz. Kissangizda pulingiz bor. Uyimgacha olib borib qo'ying deysiz. Pulim menda yo'q, ismdan chiqib qopti deysiz. Pulingiz bor. Aldaysiz. Yo biron kimni targ'uzidan urib qolasiz. Subhanalloh. Agar mana shu qilgan gunohingizga tavba qilsangiz, istig'for aytsangiz, yo Rabbim Alloh Kecha menda musulmon birodarimni ko'nini og'ritib qo'ydim. Kecha onamni urdim, kecha oilamni haqorat qildim. Mana shu qilgan gunohlaringizga tavba qilsangiz, qalbingizdan kecha qilib qo'ygandirsiz. Bugundir. Turing, 2 rakat namoz o'qing. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, agar qaysi inson bironta gunoh qilib qo'ygan bo'lsa, borib tahorat qilsin deganlar. Tahorat qilib 2 rakat namoz o'qisin, namozdan keyin istig'for aytsin, mana shu tavba namoziga kiradi. Va Alloh taoloning ismi tavba. Alloh albatta tavba qiluvchilarni sevadi. Subhanalloh, Alloh sizni, bizni sevar ekan. Agar biz gunohlarimizga tavba qilsak, Alloh taolo bizni sevadi. Va Alloh taolo Qur'oni Karimda subhanalloh Baqara surasida 222-chi oyatda aytadiki, Man albatta tavba qiluvchilarni sevaman degan. Subhanalloh. Musulmon birodarim, turing mana shu mavzudan keyin sizga siz aytmang, meni gunohim yo'q, men tavba qiladigan odamlardan emas demang. Turing, 2 rakat namoz o'qing. At-tawbatu maftuha, ya'ni tavba eshiklari ochiq deydi. Ko'p kishi suratlarda ko'rganki, mana shunday eshik ochiq turadiki, tavba eshiklari ochiq.
Agar Subhanalloh tavba eshiklari berkildimi, qiyomat bo'ldimi, biz kech qolamiz. Hozirgacha tavba qilaylik. Agar Subhanalloh, mumkin men hozir 1 daqiqadan keyin o'ylaman. 10 daqiqa oldin mumkin men bittasini telefon orqali SMS qilib, mumkin urushgandirman, telefon orqali. Mumkin oilamni urushgandirman. Mumkin farzandimni zulm qilib urdim. Mumkin ana shunda uyga kirib o'ylab qolaman, tavba qilmasam. Bu juda ham qiyin bu. Hech kim mana shu holatni o'ylamayapti. Musulmon birodarim, mavzu ko'p cho'zilib ketmasin. Tavba namozi xohlagan vaqtingizda o'qing. Xohlagan vaqtingizda. Afzali 5 vaqt namozdan keyinsiga o'qing. Hozir kechasi uzun bo'lgan, hozir soatlar orqaga surildi. Subhanalloh. Kechasi o'qing, hamma uxlaganda turib o'qing. Tahorat qilib kelasiz. Joy namozda olasiz. Sheriklaringiz yotgandir, qaysi biri benamozdir, qaysi ummat islomdan uzoqdir, bir qilar asla eshitib kino ko'rib yotadi ertalabgacha, lekin siz turing, joy namozda qo'ying. Alhamdulillah. Qiblaga turing, qarab yuzingizni qilib birinchi rakatda 2 rakat o'qiladi. Birinchi rakatda Suratul Fotihani o'qiysiz. Oyatal Kursini o'qiysizmi? Xohlagan surangizni o'qing. Xohlagan bilgan surangizni o'qing. Va ikkinchi rakatda yana Suratul Fotiha o'qiysiz. Suratul Ixlosni o'qing. 2 rakat o'qib bo'lgandan keyinsiga o'tirib Allohdan so'rang. Allohim gunohlarimni kechir, tavba qilaman, istig'for. Tavba qilaman. Alloh sen o'zing va'da berding. Gunohlarimni mag'firat qilgin. Albatta sen tavba qiluvchilar, sevguvchilardansan. Alloh meni sevgin va gunohlarimni kechirin. Ana shunday tavba qilsangiz va yana sizlarga bitta gapni aytib qo'yamanki, subhanalloh. Sajdada sajda qilib Allohdan tavbani so'rang. Istig'for qiling va tavba qilgandan keyin Allohdan hamma narsani so'rang. Alloh albatta beradi. Mana shunday sajda qilib, masalan, ko'rganda mana shu sajdada mana shu Allohdan so'rang, tavba qiling. Mana shu sajdada so'rang, Allohim tavba qildim, istig'for ayting, Alloh qabul qiladi. Mana shu hurmatli musulmon birodarim, Alloh taolo gunohlarimizni kechirgin. Kechirguvchi, men ham xato qilganman. Har bitta inson xato qilguvchi. O'shaning uchun musulmon birodarim, turing, hozir tahorat qilib, hozir namoz o'qing. Yutasiz inshaalloh. Va namozdan keyin Alloh taolodan nima so'rasangiz, Alloh taolo beradi. Subhanalloh. Alloh taolo yana mavzularimizni davomli qilsin. Albatta yana ko'rishamiz va uchrashamiz. Alloh taolo sizni baytiga chaqirsin. Amin ya robbil alamin. Hurmat bilan Baxtiyor Mukarramxon o'g'li, xos musulmon birodarlarimga assalomu alaykum va rahmatulloh fi amanillah.